Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. Charchamasmi? Ana tilponingizdan bitta tilpon qilib olsa bo'ladimi? Mayli, kimga? Oshnamga tilpon qilmoqchi edim. Mayli. Siz boya aktrisa emas, aktyormi? Shumi siz aktrisa bor-ku? Kim Adashtirdim. kinolarda chiqmaganmisiz? Yo'q, yo'q. Qotillikning 7-chisimi degan kino bor-ku. Yo'q, yo'q, unaqa kino chiqmaganman. Ha, kino bitta tilpon qilay. Nima ish qilasiz? Moshinangiz zo'r aqanda. Moshin. Ishlamayman, yashab beraman faqat. Ha, iPhone 17 mi bu? Pulingiz ko'pmi? Yo'q, ko'p emas. Ha, otingiz kim? Marjona. Nima? Marjona. Marjona. Ha, meni ham birinchi ana maktabda o'qigan qizim oti Marjona bo'lganda, Zo'r. o'zi Marjonalar juda chiroyli qiz bo'ladi, Marjona degan qizim. Siz ham juda chiroyli ekansizda. Shunaqa, shunaqa. Bu yer Qarshining qayeri edi? Bet Yusel oldi. Nimani oldi? Yusel. Yuselni oldi. Ha? Ana unda mashina siyam tursam bo'ladimi? Menda tug'ma ona borda, kasallik borda, ko'p oyoqda tirkasam oyog'im tomir tortishib qoladi-da. Mayli, mayli, tura qoling. Keyin men onaga borishim kerak-da, Jerqo'rg'on bozoriga. Yer qo'rg'onga Ha. borasiz. Ha, shu yerga borishim kerak-da. Ana yangi Ko'dilmetdan go'sht do'koni ochilganda shu yerga borishim kerak. Qanday borsam bo'ladi Jerqo'rg'on bozoriga? Bilmaysizmi yo'lni? Yo, bilmayman, bugun keldim-da bu yerga hali. Qarang, agar ne dedi, men bunday qizlar oldida ko'p tura olmayman-da, noto'g'ri tushunmang. Yo, qayerga bitta yaxshi joy ketasizmi? Yo'q, yo'q, gapiravering. Ketmay turasizmi? Anada tulponda ham o'zingizmi? Ha, o'zi. Mana. Ha, bu mashina. Yo, ana boshqacharoq ko'rinaganda bilasizmi, men juda hayajondaman-da hozir. Ana, jigitingiz bormi, yo'qmi? Yigitimmi? Ha, Yo'q. yo'qmi? Men ham uylanmaganman-da, lekin yaxshi bachaman. Pulim dashqat ko'p menim. Ha, yo'q. Ha, juda boyman. Ishonmaysiz, bizlarning onalarimiz borda, ho'kiz, tovuqlarimiz juda ko'p. Agar birdan menga rozi bo'laman desangiz, 20 ta ho'kiz beraman mahriga. Bo'ldi, qo'shmaysizmi? 10 ta ho'kiz, 10 ta qo'chqor ham qo'shaman agar. Men ho'kiz, qo'ylarga qiziqmayman-da. Nimaga qiziqasiz? Mashina, gelik, pelik, tam shunaqa. Ya, 20 ta ho'kiz sotsangiz, gelik olsangiz bo'ladi. Ha, yo'q. Ha, bizlar hammasi katta-katta ho'kizda. Ana ya siz oynal, men oynalg'am nima, men juda chiroyli ekansizda, bilasizmi? Men